Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. House Mobile'da bugün sizler uchun juda ham zo'r narxlarda, hozirgi paytdagi eng aktual modellarda holatini ko'rib, qiymatiga qarab turib, o'zlaringiz baho berasizlar bu smartfonlarimizga. Men sizlarga aytmoqchi bo'lgan smartfonlar Koreyani o'zida noyob bo'lgan, Koreyani o'zida topish qiyin bo'lgan va O'zbekiston kelgandan keyin yuzlab telefonlarda tanlab olingan bu A+ kategoriyadagi smartfonlarni batafsil yaqindan ko'rsatib, narxlarini zo'r narxlarda qiymatiga yarasha O'zbekistondagi eng arzon narxlarda qilib beraman. Bu smartfonlarni holati A, B har xil holati bo'ladi. Men sizlarga A+ ni ko'rsataman va boshqa holatdagilar esa ancha arzon yuradi. Sizlar olmoqchi bo'lsalar, eng tiniq telefon olinglar va yillar davomida baraka topishlangan men 100% kafolat beraman. Chunki menda 19 yillik tajriba bor va men sizlar uchun faqat har doim yaxshi narsa ilinaman. Hozir men sizlarga bu smartfonlarni tanishtirishni boshlayman inshaalloh. Keyin aytib o'taman, bu telefonlarning qiymati Koreyani o'zida qimmat bo'ladi va nafaqat Koreyada, butun dunyoda qimmat bo'ladi. Telefonlar shunaqangi absolyutno yangi holatda bo'ladi. Bitta nuqtasi ham yo'q. Telefonlar ekranda shilingan joylari ham yo'q. Ishlashlari zo'r bo'ladi. 12G 256 lik Exynos 2100 protsessor, orqasida MatiWay qo'l izini bilintirmaydi. Har doim yangi telefonga o'xshab turadi. O'z vaqtida 1000 dollardan qimmat bo'lgan bu telefonlar 399 dollar evaziga yangi de holatda S21 Ultra'ladı. Olishni tavsiya etaman. Bu Ultra modellar ichidagi eng jozibali kamera moduli kattaligini hisobiga ham telefon qanaqadir bahaybat turadi. Juda zo'r smartfon. Katta smartfon ishlatmoqchi bo'lganlarga ayni muddao bo'ladi. Bu bilan raqobatlasha oladi xon. Puli jicha arzonroq chiqadi xon. Note 20 Ultra'ning bronza rangi. Qaranglar, holati yana yangi, saqlangan smartfonlar bo'ladi. Bular A+ kategoriya bo'lib olgan odam 100% baraka topadi. Narxlarini 380 dollardan qilib beraman va buni da kredit sifatida bor tovarlar. Xohlagan rangingizni ko'rsatib beraveramiz. Telefon qilsalaringiz inshaalloh 380 dollardan Note 20 Ultra raboslarga. Keyingi modellarimiz esa Samsung S21 modellarimiz bo'lib, S21larda mana holatiga ko'ra o'zlaringiz baho berasizlar. Bitta ham tushib ketgan joylari bo'lmaydi. Shunaqangi yangi holatda bo'ladi. Ekranlari 120 Hz dinamik AMOLED display bilan jihozlangan. Va orqasi MatiWay, bunda ham juda ham zo'r kamera modullari, qaranglar mana. Mana salafonlar ham olinmagan tarzi. Bu smartfonlar sizlarga xudo xolasa 275 dollardan barcha rasvetkalarni qilib beramiz. Keyingi modellarimiz esa PUBG'chilar uchun ayni muddao bo'luvchi S20 Plus modellarimiz, grey rangda va mana u rangi vahsha chiroyli blue rangi, qaranglar to'g'lanishini. Holati shunaqangi yangi holatda bo'ladi, mana ko'rib turganlaringizdek. Ekranlari ham 120 Hz dinamik AMOLED displeyga ega bo'ladi. Yorqinligi ham rosa baland. Quyosh nuri tushgan paytdan bemalol ishlatish imkonini beradi. Bu smartfonlar bizda shunaqangi yangi de holatda bo'ladi. Ko'rib turganlaringizda, ular narxini 259 dollardan qilib beraman. Shunaqangi osmon rangi, yoqimli rang, tabiiy rang bo'ladi. Menga o'zim ham xuddi shu rang yoqadi. Bu 13 Pro lar rangiga o'xshagan serra blue rangda. Ya'ni ekranlarga e'tibor beringlar. Telefon olgandan keyin shunaqa ideal telefon olgan odam baraka topadi. Chaqa-chuqasi bu arzonchi telefonni olib, odamlar masalan afsuslanib yurgandan ko'ra shunaqa telefon olinglar, baraka topasizlar. Mana Note 10 ni ko'ringlar. Qanaqa saqlagan deb o'ylaysizlar? Note 10 deyarli ishlamagan Note 10 lar yangi holatda mana. Bu smartfonlar sizlarga 215 dollardan qilib beraman. Holati shunaqangi yangi holatda bo'ladi, ko'rib turganlaringizda. Ekranlari ham yaxshi plavni ishlaydi inshaalloh. Bundan ham arzon narxda, qaranglar mana bunaqa salafanli holatda bo'ladi telefonlarimiz. S10, o'sha legendarni S10. Holati absolyutno yangi, deyarli saqlab qo'yilgan, ishlamagan telefonlar bular. Bu smartfon narxini 180 dollardan qilib beramiz. Ishlashlari juda ham zo'r. Keyin esa gamerlar uchun arzon narxga flagman telefonlardan qolishmaydi. Xo'p, Samsung A90 modellarimizni shunaqangi holatdagilarini 170 dollardan qilib beramiz. 6 plus 6 RAM, 128 xotira, PUBG da ham o'zini zo'r tutadi. Ishlashi juda zo'r telefon. Mana qiziqarli telefon olmoqchi bo'lganlarga. Keyingi modelimiz esa A82 ni qora rangini orqasida tochka-tochka dog' bo'lib ketadi. Bizdagilarda shunaqa yaltirlaydi holatlari mana. 190 dollardan 120 Hz AMOLED qayrilgan displeyga ega, 6 plus 6 RAM, Snapdragon 855, ishlashlari 100% javobga zo'r ishlar inshaalloh. Olgan odam hamma baraka topgan inshaalloh. Va bu ham 6 operativka Full HD plus ekran bilan jihozlangan, rangini qaranglar, to'g'lanishini. M33 batareya jihatdan Xiaomi Moshni bilasizlar, buni narxi 165 dollardan edi, 150 dollardan qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, sizlar uchun ideal holatda. Keyin arzon pulga atiga 149 dollar evaziga shunaqangi yangi Note 9 olgan bo'lamizlaringiz, qaranglar. Bunaqa Note 9ni O'zbekistonda topilishi juda ham qiyin deb o'ylayman. Bu faqat House Mobile magazinlarida keng assortimentda bo'ladi. Note 8larimiz mana ko'rishlaringiz mumkin, ideal holatda.
S23 Ultra'nın en oxirgi rangi ve en oxirgi Samsung modelini mana juda ham chiroyli kremi bir rangi narxini sizlarga arzon qilib beraman. 12256'lik narxi 660 dollarga hurmatli obunachilar. Deyarli S22 Ultra bilan pashti bir xil Snapdragon 8 Gen 2 bo'ladi. Rangi nima deyapti? Bu 2023 yilda yangicha qaymoq rangi hisoblanadi. Olgan odam 100% baraka topadi xonasida. Mana S22 Ultra'ni A plusi deb mana shuni aytiladi. Hurmatli obunachilar, qaranglar. Kamera modullarini yaltillashiga e'tibor qaratinglar. Yuqori qismlarini sekin mana ko'rsatib beraman sizlarga. Mana telefon narxi holati. House Mobile'da shunaqangi smartfonlarda 319 dollar evaziga S20 Ultra smartfonlarni xarid qilish imkoni bor sizlarda. Keyingi modelimiz esa Samsung S20 modellarimiz, qaranglar, ashi kuchli, ashi zo'r. Qo'lda bitta qo'lda erkin o'rnashyapti. Ishlatishga qulay hisoblangan. PUBG'da ham 90 FPS ochadi. Dinamik 120 Hz li AMOLED displeyga ega. Bu telefon yangisi bugun 50 ta kelsa 50 ta sotilib ketadi. Shunaqangi zo'r smartfon, hammaning ishonchini qozongan. Holatni ko'rib turganlaringizdek juda a'lo holatda. 230 dollardan qilib beramiz inshaalloh. Ko'rib turganlaringizdek bu smartfonlar shunaqangi ideal holatda. House Mobile'da afzallik jihati har doim sizlar A+ smartfonlarda xohlagan ranglaringizni olish imkoni bo'ladi sizlarda. Bizni Telegram kanali orqali kuzatib boringlar. Kun davomidagi chegirmalar sizlarga muntazir inshaalloh.